man uxlayman yaxshi dam foydasi yo'q qo'limga telefonimni olib tiktokka kirmayman h bo'ldi bo'ldi ato nilu yomon istoriya qo'yibdi bлятsoat уже ikki bo'ldi endi aniq uxlayman kelishdingmi yo'q bo'ldi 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 mужик kamol nima yana anaavi instagramda boru o'ziga o'zi motivatsiya beradiganlar borku kamerani yoqib olib o'shalarni hammasini ko'rib chiqdim bizlarni ham hayotimizni o'zgartirish vaqti keldimi qolganlarda nima kam joyimiz bor to'g'ri aytasan lekin nima qilsak bo'larkan man nima qilishni bilaman birinchi bo'lib o'nta anjuman o'nta press endi ertangi planlarni tuzamiz ertadan boshlab soat yettidan turasan yettida mayli Yo yo yo, to'rdan turasan to'g'rda baqtli emasmi Yo, hamma uxlayotganda sen ish bilan band bo'lasan to'g'ri inliz ilni o'rganaman Nima tilini ham o'rganasan akam bo'lasian ukam bo'lasan hayotingni o'zgartiraman. hayotimni o'zgartiraman. hayotingni o'zgartiraman. hayotimni o'zgartiramiz hayotingni o'zgartira olmaysan soat yetti bo'ldi gacha vaqtingni oldim undan ko'ra vaqtliroq uxla erta gaplashamiz icchqoqbitta